Quyonchalarimiz bo'lchalarni ichlari ketib qolibdi. Quyonni ichi ketib qolsa nima qilish kerak? Hozir ularga dori beramiz. Sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Qanaqa dori berish kerak ekanligiga mana shu tabletkadan bittasini maydalab 1 piyola suvga aralashtirib 1 millidan shpritsda beramiz quyonchalarga. Hozir tayyorlash berish jarayonini ham videosini ko'ramiz. Mana 1 piyola suvga bitta tabletkani soldik. Mana shprits. Bitta olib ichiramiz. 1 millidan olamiz. Mana 1 milli dorimizdan oldi. Endi bitta quyon bolasini olib ichiramiz. Dorilashlarni tugatdi. Endi 3 kundan 5 kungacha mana shunaqa qilib 1 millidan dorini berib boriladi. 1 piyola suvga aralashtirib, xudo xolisa ichki tishlari tuzaladi. Alloh qilib o'qitamiz ketib qolganlarni, mana endi sog'lomlari.